Yeryüzde bor yo'g'i bitti erkek qolsa million taqdim etadi. O'zbeklarda bir gap bor. Ayol kishini erkalasang boshingga chiqib oladi deydi. Agar yaxshilab erkalamasang qo'shningga chiqib ketib qoladi. Maqol. O'zingga ehtiyot bo'l, qo'shningdan o'g'il kutma. Xo'sh, saroyda nima gaplar? Siz yana qiz farzandli bo'ldingiz. Yangilik haqida gapiring iltimos. Shohim, yangilikni qo'ya turing. Xo'sh. Kecha tunda saroyda ko'rinmadingiz? Mana sizdan boshqa qilgan ishlarim ham bor. Ha, nima ovqat yedingiz? Mastavich ichdim. Ikkinchisiga? Ikkinchisiga uxlab qoldim. Kanizak, siz nima ovqat qiluvdingiz? Shohim, chuchora qilgandim, kelmadingiz? Sen 15 yildan beri chuchora tugasan bor. Mahonim qilgandim. Sizlar uni tanimaysizlar. Saroyimizda yangi oshpaz paydo bo'lgan. Kistachi qo'li juda ham shirin ekan. Shohim, huzuringizga elchi tashrif buyurdi. Ayting kirsin. Kiring. Hello. It's me. Oh, elchi. Sandaki elchim bo'lganda elchixonadan chiqarmagan bo'lardim. Shohim, buyuring, boshini tanasidan judo qilay. Tanasiga tegmang, boshi bilan ishim yo'q. Shohim, elchining aytishicha Kleopatra jang qilmoqchi. Shu Kleopatra jang qilib charchamadi. Elchi, sizga ruxsat. Elchixonaning oynalarini ochib kutib turing. Rahmat. Shohim, huzuringizga Misr malikasi tashrif buyurdi. Ayting, kirsin. Marhamat. Oh, Misr malikasi. Sizdan Misrni hidi kelyapti. Yuzingizni ko'rsating. Ko'rsating Misr malikasi. Dadasi? Chuchuvarani tugib qo'yding, xotin. Dadasi? Ha? Shuncha tuyani ichida nima qilib makillab yuribsiz? Bular kim? Kanizaklar. Kaniza? Menga qara. Sen davranda asilding. Millionda asilding. Endi meni yerimga asilyapsanmi? Xotin, sen tushunmading, kaniza demadim. Kanizaklar deyapman. Nima farqi bor, dadasi baribir otlayapti-ku. Shohim, ruxsat bering. Hozir men yakkalanga ruxsat beraman, pistaqil. Dadasi, men sizga umuman tushunmadim. Bilasizmi, men sizni qo'ychandan beri qidiraman. Uyga kelib televizorni qo'ysam, yer tvdan sizni ko'rsatayotgan ekan. Ko'rishim bilan cho'g'a-cho'g' jugurib keldim, dadasi. Qayerdan kelding? Mana Chilonzordim, o'zi bitti-ku. Siz bilan birga-birga yashaymanmi deb kelsam, siz bu yoqda o'nga birga yashab yurgan ekansiz-ku. Shu hunaringiz ham bormi, dadasi? Ey xotin, bir erkakka 40 hunar oz. Ozib to'zib ketganingizni qarang, nima ovqat yeyapsiz? Mastava ichdim. Ha, shuda. Uydagi oshni qadriga yetmagansiz ekan, ko'chadan mastava ichasiz. Ey xotin, men bu yerda rol o'ynayapman. Ye? Yana syomkami? Ha. Ey dadasi, shuncha epizod o'ynagandan ko'ra qishloqqa qaytib geroyda o'ynasangiz bo'lmasmidi? Tushundim xotin, o'ynaymiz geroyni. Hurmatli erkaklar, maslahat. Ko'p ichmanglar, ko'p chakmanglar, ko'p zarar. Qaytaraman, ko'p zarar. Men ichmayman, chakmayman, lekin ko'p zarar. Dadasi, biz ko'pchilik bo'lsak, erkaklar ham yashayveramiz, lekin bizsiz hayot bo'lmaydi. Hayot bo'ladi. Bo'lmaydi. Hayot bo'ladi. Bo'lmaydi. Ey xotin, men oldin ham gapirganman, hozir ham qaytaraman. Hayot bo'ladi.